Assalomu alaykum. Tabiiy nur korxonasi har bitta mijoziga xuddi mana shunday orom kursini bepulga beradi. Buni asl narxi 1 700 000 so'm bo'lgan bu orom kursimiz aynan sizga bepulga beriladi. Tagida подушка sini ham beramiz, orqasida bolishlarigacha beriladi. Bu orom kursimiz bemalol 300-350 kilogacha yuk ko'tara oladi, o'ta baquvvat va taglarida, stulda tagida ham kreslar bor, ya'ni rezinalar ham cho'kib ketmaydi, asosiy yukni xuddi shu kreslar ushlaydi. Temir karkaslarga ham краска sepganmiz, zanglari ham chiqmaydi 100%. Buni olishlik uchun nima qilish kerak? Tabiiy nur korxonasidan mebel olasizmi, eshiklar olasizmi, har qanaqa mahsulot olsangiz ham summasi 20 million so'mdan o'tsa, shu orom kursini sizga bepulga beramiz. Siz aytishingiz mumkin, meniki 10 million bo'lib qoldi desangiz, siz qo'ni qo'shningizga, qarindoshlaringizga yoki hamkasblaringizga tavsiya qilsangiz, sizniki 10 million bo'lsa, hamkasbingiz bittasi, ikkitasi misol 5 million, 10 million bo'ladigan bo'lsa, общий summa siz orqangizdan keladigan summa o'zingizga ham qo'shiladi. 20 million so'm bo'lsa, xuddi mana shu 1 700 000lik orom kursini sizga bepulga yetkazib beramiz. Inshaalloh buyurtma berishingiz mumkin. Agar o'zini men sotib olaman desangiz, narxi 1 700 000, O'zbekiston bo'yicha bepulga yetkazib beramiz.